Shu jumladan mazkur korxonalar tomonidan mahalliylashtirish dasturi doirasida 10-10.3 bo'lgan milliard so'm bo'lgan mahsulot ishlab chiqarilib, reja 108% bajarildi. Sanoat kooperatsiyasi bo'yicha jamiyatimizda 139 milliard so'mga yetkazildi. Rejamiz 102% bajarildi. Shuningdek, importni qisqartirish tadbirlarimiz bo'yicha qilingan ishlarimiz importni qisqartirishga 14.6 milliard dollar import hajmi qisqardi va bu bo'yicha qo'ygan rejamiz 100.5% bajarildi. Shuningdek, mahsulot narxini kamaytirish chora-tadbirlari amalga oshirildi. Mazkur tadbirlar natijasida xarajatlarimiz 15.4 milliard so'mga qisqartildi. Bunda asosan xomashyo va materiallar sotib olish, ishlab chiqarish va operatsion xarajatlarni kamaytirish hisobiga amalga oshirildi. Shu bilan birga xarajatlarni optimallashtirish hamda moliyaviy resurslarni tejash bo'yicha yana qo'shimcha chora-tadbirlar amalga oshirildi. Jamiyat investitsiya loyihalari doirasida amalga oshiriladigan qurilish montaj ishlariga yangi shaharsozlik normalari ishlab chiqildi. Bu SHNK deyiladi. Joriy yilda mana shu tadbir doirasida 72 milliard so'm tejadik. Kapital xarajatlardan 72 milliard so'm tejadik. Shu bilan birga amaldagi qonunchilikka muvofiq jamiyatda xaridlar konkurs va elektron do'konlar orqali amalga oshirildi va natijada 6.5 milliard so'm miqdorda mablag'lar iqtisod qilinishiga erishildi. Shuni mamnuniyat bilan aytib o'tishimiz kerak. Xalqaro iqtisodiy reytinglarda O'zbekistonning o'rnini yaxshilashga qaratilgan chora-tadbirlarimiz ham bo'ldi joriy yilda. Jamiyatni investitsion jozibadorligini oshirish, investitsiya loyihalarini moliyalashtirishda davlat kafolatsiz xorijiy kreditlarni jalb qilish maqsadida moliyaviy hisobotlarning xalqaro standartlari asosida tayyorlangan hisobotlarga katta to'rtlikka kirgan PricewaterhouseCoopers xalqaro auditorlik kompaniyasining ijobiy xulosasi olindi. Shuningdek, respublikamizda ishlab chiqaruvchi korxonalar orasida birinchi bo'lib Fitch xalqaro kredit reyting tashkilotidan B+, B+ barqaror reytingi olindi. Endi 2021 yilda amalga oshiriladigan ustuvor vazifalarga to'xtaladigan bo'lsak, keyingi yilda respublikamiz iste'molchilari ehtiyoji uchun gidroresurslar hajmi prognozidan kelib chiqqan holda 6.2 milliard kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqishni rejalashtirganmiz. Bu esa joriy yilga nisbatan 3% ko'p degan. 2021 yil mobaynida 16 loyihalar bo'yicha jami 183.8 million dollar investitsiya mablag'larini o'zlashtirish ko'zda tutilgan. Shundan 87.4 jamiyat mablag'lari hisobidan 96.4 million dollar sarflanishi kutilmoqda. Jumladan qiymati 175.4 million dollarlik loyiha quvvati 172.96 megavatni tashkil etadigan 3 yirik loyihani foydalanishga topshirishni rejalashtirmoqdamiz. Bu birinchisi, Chirchiq bo'suv traktida Kamolat GESini ishga tushiramiz. Mazkur GESning quvvati 8.16 megavatni tashkil qiladi. Loyiha davrasida 15 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Keyingi loyihamiz To'polon daryosida Zarchob 2 kichik GESlar kaskadining Zarchob 2 GESini ishga tushiramiz. Bu loyiha quvvati 37.8 megavatni tashkil qiladi. Loyiha davrasida 44 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Shu bilan birga yana katta loyihalarimizdan Farhod GESini modernizatsiya qilish loyihasi yakunlanadi. Mazkur loyiha doirasida 127 megavatni tashkil etadigan GESimiz foydalanishga topshiriladi. Yuqorida qayd etib o'tilgan sanoat korxonalarida mahsulotni ishlab chiqarish hajmini ham oshirishni rejalashtirganmiz.
Demek sanayi mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmi 113,5 milliard so'mni tashkil qiladi. 2020 yilga nisbatan bu 51,9% oshishi kutilmoqda. Shu jumladan mahalliylashtirish doirasida 23 ta loyiha amalga oshiriladi. Bunda 111,1 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqariladi. Sanoat kooperatsiyasida yanada kengaytiriladi. Xaridlar jami 143,2 milliard so'mga yetkaziladi. Yana bir tadbirimiz importni qisqartirish tadbirimiz bo'yicha bu yilda boya aytib o'tganimdan 5% yana ko'proq importni qisqartiramiz. Ya'ni 15,4 milliard so'mlik importni qisqartiramiz va bu respublikamiz uchun foydali tadbirlardan biri bo'ladi. Shuningdek, mahsulot tannarxini kamaytirish chora-tadbirlarini davom ettiramiz. Keyingi yilda mahsulot tannarxini 16 milliard so'mga qisqartiramiz. Shu bilan birga yangi shaharsozlik normalari va qoidalarini joriy etish ishlarini davom ettiramiz. Mazkur tadbir natijasida 100 milliard so'mga yaqin kapital xarajatlar optimallashadi. 2021 yilda xalqaro iqtisodiy reytinglarda O'zbekistonning o'rnini yaxshilashga qaratilgan chora-tadbirlarimizni ham davom ettiramiz. O'zbekgidroenergiya aksionerlik jamiyati 2021 yildan boshlab o'z investitsiya loyihalariga davlat kafolatisiz xalqaro moliyaviy tashkilotlarning kreditlarini jalb qilish hamda London birjasida yevrobondlarni chiqarishni imkoniyatlarini o'rganadi. Hozirgi kunda jamiyatimiz tomonidan yevrobondlarni emissiya qilish bo'yicha o'rganishlar AQShning JP Morgan Chase, Citibank, Oppenheimer and Co, Fransiyaning Societe Generale, Fransiyaning Credit Suisse, Birlashgan Arab Amirligining Emirates va Xitoy Xalq Respublikasining Gong Kong shahrida joylashgan Natixis investitsion banklari bilan muzokaralarni o'tkazmoqda. Ushbu masalalarda bizga kapital bozorini rivojlantirish agentligi ham ilmiy ham amaliy jihatdan yordam ko'rsatishni boshlamoqda. Shuningdek, mazkur tadbirlar doirasida jamiyatimizning xalqaro kredit reytingi yana bir pog'onaga ko'tarilishini rejalashtirganmiz va bu bilan biz respublikamizning kredit reytingiga tenglashamiz degan maqsadimiz bor.